2018-yilning 19-21 iyun kunlari respublikaning tog' va tog'oldi hududlarida sel kelishi xavfi mavjud. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi Favqulodda vaziyatlarda boshqaruv markazi xabar berdi. Tog' va tog'oldi hududlarida yashovchi aholi diqqatiga ehtiyot choralarini ko'rishingizni hamda avariya va boshqa noxush holatlar vujudga kelganda Favqulodda vaziyatlar vazirligining 998-71 kodi bilan 147-1050 tezkor raqamiga murojaat etishingizni iltimos qilamiz, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, Favqulodda vaziyatlar vazirligi 14-15 iyun kunlari ham sel xavfi haqida ogohlantirgandi. Ana mashinaga bir oy oldin simetradigan dori olgandilar, tugab qoldi. Ichkilar vazni yig'dingiz hozir? Yana zakaz qildi, doriga jam yo'q. 70 kilo oldim boshida. Avvalas doriga 78 kilo, 8 kilo oldim. Mana simetrad. Hozir qayerda turibmiz aka? Hozir metro kinada turibmiz. Tavsiya qilaman bolalarga ham hammasiga. Mayli aka, bundan ham katta semirib keting. Aziz do'stlar, bizda semirtiradigan tabletkadan tashqari yana soch soqol chiqaradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor.